Raketa zarbalariga uchragan Ganja shahrida qurbonlar soni 13 nafarga yetdi. Ozarbayjonning Ganja shahriga Armaniston qurolli kuchlari raketa zarbalar berishi oqibatida halok bo'lganlar soni 13 nafarga yetdi. Xabarga ko'ra, jarohatlanganlar soni 52 nafarga yetgan. Ozarbayjon prezidenti yordamchisi Hikmat Gajiyev Arman tomoni hujum oqibatida Ganjada 20 ta uy vayronaga aylanganini ma'lum qilgan. Ayni paytda shaharda qidiruv-qutqaruv ishlari davom etmoqda. Ukraina va Turkiya harbiy bitim imzoladi. 16 oktyabr kuni Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyning Turkiyaga tashrifi mobaynida rasmiy Kiyev va Anqara o'rtasida harbiy hamkorlik to'g'risida bitim imzolandi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy va Turkiya prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'onning uchrashuvi mobaynida bir qator hujjatlar, xususan harbiy hamkorlik to'g'risida bitim imzolandi, deyiladi Ukraina rahbari devoni matbuot xizmati xabarida. Ukraina nomidan shartnomani mudofa vaziri Andrey Taran Turkiya tomonidan milliy mudofa vaziri Hulusi Akar imzolagan. Shartnoma matni hali ommaga e'lon qilinmagan. Ta'kidlanishicha, ushbu hujjat 21 yo'nalish bo'yicha ikki tomonlama hamkorlikni kengaytirish uchun huquqiy asoslar yaratadi. Bundan tashqari, Andrey Taran va Turkiyaning mudofaa sanoati masalalari bo'yicha davlat agentligi raisi Ismoil Demir mudofaa sanoat loyihalari bo'yicha memorandum imzolagan. Savdo-iqtisodiy hamkorlik bo'yicha hukumatlararo Turkiya-Ukraina komissiyasining 12-chi yig'ilishi yakunlari bo'yicha protokol imzolangan. Shuningdek, Zelenskiy Kiyevda dvigatellarni qurish, kema va dronlarni birgalikda ishlab chiqarish va yana bir qator masalalar bo'yicha Anqara bilan hamkorlik qilishni mo'ljallayotganini aytgan. Avvalroq Zelenskiyning rasmiy tashrifi bilan Turkiyaga kelish haqida xabar qilingan edi. Turkiyaga ketayotgan o'zbekistonliklar uchun muhim tavsiyalar berildi. Turkiyada bo'lib turgan yoki u yerga ketayotgan O'zbekiston fuqarolariga koronavirusga chalinish ehtimolini inobatga olib, tibbiy sug'urta polisini sotib olish tavsiya etildi. Bu haqda O'zbekistonning Istanbul shahridagi bosh konsulxonasi ogohlantirish bilan chiqdi. Qayd etilishicha, joriy yilning sentyabr oyida Toshkent-Istanbul-Toshkent yo'nalishi bo'yicha muntazam reyslar tiklanganidan so'ng, fuqarolarning turli xil maqsadlarda Turkiyaga kelishi sezilarli darajada oshgan. O'zbekistonga qaytayotganda esa 72 soatdan ko'p bo'lmagan muddatda topshirilgan test tahlili talab etiladi va ba'zi fuqarolarda ushbu testlarning natijasi ijobiy chiqayotgani aniqlanmoqda. Turkiyadagi tegishli vazirlik va tashkilotlarning bayonotiga muvofiq, COVID-19 sug'urtasiga ega chet el fuqarolari kasallanib qolganida davlat tashkilotlarida bepul davolanishlari mumkin. Shuningdek, kasallikni yengil o'tkazayotgan turistlarning 10-14 kunlik karantin muddatini mehmonxona maxsus xonasida o'tkazishlari va buning uchun ketgan xarajatlar ham sug'urta hisobidan qoplanishi belgilangan. Shu bilan birga, koronavirus tashuvchilari bilan bevosita muloqotda bo'lgan fuqarolarimizning ham mehmonxonalarda majburiy karantinda qolishlari majburiy bo'lgan holatlar kuzatilmoqda. Ammo bu vaziyatda fuqaro bevosita COVID-19 bilan kasallanmagani sababli sug'urta polislari mehmonxonada qolish xarajatlarini qoplashni nazarda tutmagan. Shu munosabat bilan Turkiyaga turli maqsadlarda kelishni rejalashtirayotgan fuqarolarga quyidagilar tavsiya qilinadi. COVID-19 bilan ehtimoliy kasallanish xavfini inobatga olib, tibbiy sug'urta polisini sotib olish. Sug'urta shartnomasiga testning natijasi salbiy bo'lishiga qaramay, sug'urtalanuvchi COVID-19 tashuvchisi bilan muloqotda bo'lganlik sababli majburiy karantinda qolishga to'g'ri kelsa, tegishli xarajatlarni qoplash to'g'risidagi bandni kiritish. Sug'urta agentligidan koronavirus infeksiyasini yuqtirish holatida amalga oshiriladigan zarur harakatlar algoritmini bilib olish. Bundan tashqari, COVID-19 bilan kasallanishning oldini olish maqsadida, shuningdek, huquqni muhofaza qilish idoralari tomonidan karantin choralari kuchaytirilgani munosabati bilan virusga qarshi gigiyena qoidalari va ijtimoiy masofaga qat'iy amal qilish so'ralgan. Toshkentdagi Yangiobod bozorida yong'in chiqdi. Kecha 16 oktyabr kuni Toshkentdagi Yangiobod bozorida yong'in sodir bo'ldi. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar berdi. Soat 22:55 da Toshkent shahar yong'in xavfsizligi boshqarmasiga Yashnobod tumani hududidagi bozorda yong'in chiqqani xabari kelib tushgan. Hodisa joyiga zudlik bilan yong'in o'chirish brigadasi yetib kelgan va alangani bartaraf qilishga kirishgan. Yong'in tezda bartaraf etilgan. Keyinroq bozor atrofida to'plangan axlat ketgani ma'lum bo'lgan. Endi niqob bilan birga qo'lqopingiz ham bo'lmasa, avtobus va metroda yura olmaysiz. Transport vazirligi bugungi epidemiologik vaziyatdan kelib chiqib, jamoat transportida turli yuqumli mavsumiy infeksiyalar tarqalishining oldini olish va yo'lovchilar salomatligini asrash maqsadida Toshkent shahar jamoat transporti xizmatidan foydalanganda yo'lovchilarning tibbiy niqob bilan birgalikda tibbiy qo'lqopda bo'lish tartibi joriy etilishini ma'lum qiladi. Shahar jamoat transportidan foydalanganda yo'lovchilarning sanitariya qoidalari va belgilangan karantin talablariga qat'iy amal qilishlarini ta'minlash maqsadida Transport vazirligining avtomobil tashuvlari
xodimlari xavfsizligini ta'minlash nazorat qilish boshqarmasi inspektorlari va huquq-tartibot idoralari vakillaridan iborat maxsus ishchi guruh tomonidan transport infratuzilma obyektlari va jamoat transportida kuchaytirilgan tartibda nazorat tadbirlari o'tkaziladi. Joriy yilning 19-oktyabrdan e'tiboran shahar jamoat transportidan foydalanganda yo'lovchilarning tibbiy niqobda, shuningdek tibbiy qo'lqopda bo'lishlari qat'iyan talab etiladi. Hurmatli poytaxtimiz aholisi va mehmonlari, shahar jamoat transporti xizmatidan foydalanganda belgilangan karantin talablari va sanitariya me'yorlariga qat'iy amal qiling. O'zingiz va atrofdagilarning salomatligiga befarq bo'lmang, deyiladi xabarda. Antimonopol qo'mita Uzavto Motorsdan axloqiy me'yorlardan chiqmaslikni so'radi. Joriy yilning 2-oktyabr sanasida Toshkent shahar ma'muriy sudi Uzavto Motors aksiyadorlik jamiyatining O'zbekiston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi maxsus komissiyasining qarorini haqiqiy emas deb topish to'g'risidagi shikoyat arizasini ko'rib chiqish bo'yicha sud ishi boshlangan edi. 2020-yil 16-oktyabr sanasida ushbu sudning 3-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi matbuot xizmatining qayd etishicha, shu vaqtga qadar qo'mita sud jarayoni tafsilotlariga hech qanday izoh bermay kelayotgan edi. Chunki Uzavto Motors aksiyadorlik jamiyati tomonidan keltirilgan har qanday da'vo va shikoyatlarga qo'mitaning ekspertlari tomonidan bevosita ish ko'rilish jarayonida javob berib kelinmoqda. Biroq Uzavto Motors vakillari hali yopilmagan sud ishi tafsilotlariga o'zlarining rasmiy munosabatlarini bildirib, hissiyotga berilgan holda ochiqchasiga davlat organi xodimlarini noprofessional va malakasiz dikta ayblamoqda. Jumladan tekshiruvga jalb etgan ekspertlarning salohiyatsizligi mijozlar bazamizning bir qismining ko'ngli sovishiga olib kelganidan afsusdamiz. Sud yig'ilishining 3-chi kuni ham bundan mustasno bo'lmadi. Xususan aksiyadorlik jamiyati tomonidan quyidagilar e'lon qilindi. Tinglovchilar javobgarning argumentlari zaif ekanligini tasdiqladi va bu kutilgan holat edi. Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi ushbu masala bo'yicha quyidagilarni ma'lum qildi. Uzavto Motors aksiyadorlik jamiyatining iltimosnomasiga ko'ra, navbatdagi sud ishi yopiq ko'rilgan uchun qo'mita qonunni buzmagan holda jarayon davomida tomonlar o'rtasida bo'lib o'tgan barcha tortishuv va qarama-qarshiliklar tafsilotlarini oshkor eta olmaydi. Ammo qo'mita Uzavto Motors aksiyadorlik jamiyati tomonidan maxsus komissiya qaroriga nisbatan qarshi keltirilgan dalillar yetarli darajada asoslanmaganligini ishonch bilan e'lon qiladi. Shu bilan birga sudda ayblanuvchining dalillari zaifligi tasdiqlanmagan. Eslatib o'tamiz, sud jarayoni keyingi haftaning juma kuniga qoldirildi. Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi Uzavto Motors aksiyadorlik jamiyatini davlat organiga nisbatan axloqiy me'yorlardan chiqmagan holda mulohaza yuritishga chorlagan. Shavkat Mirziyoyev: barcha oziq-ovqat mahsulotlarining zaxirasi bo'lishi kerak, bu davlat siyosatiga aylanishi lozim. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va ichki bozorda narx-navo barqarorligini saqlash chora-tadbirlari yuzasidan videoselektor yig'ilishi o'tkazilgani xabar qilingan edi. Yig'ilishda ichki bozorni oziq-ovqat mahsulotlari bilan to'ldirish, narx-navo barqarorligini saqlash masalalari muhokama qilingan. Bugundan barcha choralarni ko'rib, amaldagi tizimni o'zgartirmasak, ertaga qish va bahor oylarida qiyin bo'ladi. Oziq-ovqat mahsulotlarini ko'paytirib, bozordagi narx-navoni arzon qilsak, odamlarni, ayniqsa kam ta'minlanganlarni rozi qilamiz, degan Shavkat Mirziyoyev. Shuningdek, videoselektorda har bir viloyat, tuman va shahar hokimida hudud aholisining keyingi yil maygacha go'sht, tuxum, un, yog', shakar, guruch, kartoshka, sabzi va piyozga bo'lgan ehtiyoji, bu mahsulotlarni qachon, qayerdan olish bo'yicha aniq hisob-kitob bo'lishi kerakligi ta'kidlangan. Aholini oziq-ovqat mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minlash, narx barqarorligini saqlash bo'yicha vazifalar belgilab olinishi kerak. Narx-navoning oshishi aholining noroziligiga sabab bo'lmoqda. Hammasi joylardagi rahbarlarning jilovni bo'sh qo'yib, ushbu yo'nalishdagi ishlarni mukammal yo'lga qo'ymaganidan kelib chiqmoqda. Oxirgi 3 yil ichida oziq-ovqat, meva, sabzavotchilik va qishloq xo'jaligining boshqa tarmoqlarini rivojlantirishga 28 trillion so'm kredit mablag' ajratilgan. Bunaqasi tarixda bo'lmagan. Chorvachilik yo'nalishining o'zida 11 trillion so'mlik loyihalar amalga oshirilgan. Viloyat, tuman, shahar rahbarlari, joylardagi banklarning filiallari rahbarlari 19-oktyabrgacha so'nggi 3 yil davomida amalga oshirilgan ishlari haqida mijoz bay axborot kiritadi. Oziq-ovqat, ya'ni go'sht, tuxum, o'simlik yog'i va shakar mahsulotlarining narxi keskin o'zgarishi hudud va sektorlar rahbarlarini qattiq tashvishga solishi kerak edi. Ammo hech bir rahbar bu haqda gapirmayapti. Bong urmayapti. Bozorni
tarmog'ining direktori mahsulot narxini qancha ko'tarsa, shuncha ko'p daromad ko'radi. Bu na prokuratura va na departament nazoratiga olingan. Departament oziq-ovqat sanoati va xavfsizligi masalalari bilan shug'ullanadi. Hamma viloyat hokimlari dushanbagacha qaror qabul qilsin. Seshanba yoki chorshanba kuni xalqqa murojaat qilib, 2021-yil may oyigacha vaziyat qanday bo'lishi haqida ma'lumot beradi. Barcha oziq-ovqat mahsulotlarining zaxirasi bo'lishi kerak. Bu davlat siyosatiga aylanishi lozim degan Shavkat Mirziyoyev.